Bu yoqqa keling. Hurmatli pompaloqlar, sizlarga 56, 58 gacha tushadigan двойка larni ko'pchiliginglar so'ragansizlar. Mana, yaxshilab ko'rsating, yaqinroq olib keling. Mana buni qarang, ручной работа, hammasi qo'l mehnati. Ko'rasizlarmi? Sizlar uchun спецзаказ olib keltirganman. Mana buni ko'rasizlarmi? Bu тройка, ichida koftasi, рубашка si и shimi bilan. Xohlasanglar, shim variantligi bor, xohlasanglar, yubka variantligi bor. Xohlaganinglarni olaverasizlar. Так, keyin 3Dlar esa bu yil moda bo'ldi. Bu ручной dan 3D ga o'tamiz. 3Dlarda ham выбор imiz juda ham ko'p. Ranglari, modellari, razmeri o'sha aytganimdek 56, 58, eng kichkinasi 48, 46 ga to'g'ri keladi. Maza qilib kiysa bo'ladigan, ko'pchiliginglar mandan so'rayotgan shu sizlarga yaqinroq обзор qiling, tushuntiribroq обзор qilib bering degan qizlarimiz uchun двойка ni обзор ni qilib beraman. Rangi ochiq to'qi ikki xil bo'ladi. Gullida ham ichidagi gulini rangi o'zgaradi. А так основа sidagi jinsi светлый, темный jinsi bo'ladi. Hammaga razmer to'g'ri keladi. Kelib olib kiyib ko'rganga yetmaydi, kelolmayman, uzoqdaman degan qizlar uchun albatta Telegramimiz ishlaydi, доставка xizmatlarim bor. Mana bu nomerlardan, доставка lardan alo desanglar, yetkazib berishadi. 25 000, 30 000 so'mga butun viloyat bo'ylab доставка xizmatlarimiz bor. Hammanglarni do'konimizda kutib qolaman. Do'konimiz shundoq Bekbar akadan kirganingizda, shundoq katta darvozada o'ng qo'lda 673 do'kon.